assalomu alaykum qadrdonlar hammaga salom. Bizda 283 serverda Viking Rise'da 283 serverda mana altarda hozir biz klan olmoqchimiz. Sibir ochdik, ko'ramiz endi bu klanimizda. Endi birinchi zverlarni oldik, altar olishimiz kerak endi. Mana shu altar bizga kerak. Kim qo'shildi yana? Olti yuz oltmish ikki mingta askar. Xo'sh, ketdik bo'lmasa. Mana boshlandi, chiqdi. Xo'sh, bu altar nimaga kerak deydiganlar uchun altar uskarenia, keyin shunaqa narsalar berib turadi, foiz berib turadi, keyin toshbaqalari 2000 opt. Endi bu kichkina, bu hali zona 1 damiz, zona 2, zona 3 larga o'tgandan keyin undan ham kuchliroqlar to'g'ri keladi. Hozircha bu ham kerak. Ne ko'ramiz, mana altarga hujum boshlandi. Olg'a, endi ko'ramiz. Hali bizdagilar ko'pchilik bo'ldi, hali kuchsizroq. Olishimiz kerak lekin baribir, chunki olmasak boshqalar kelib olishi mumkin. Hozircha yomon emas. Просто hozir yondagi altar qo'riqchilari kelib qo'shilmasa ulgurib qolishimiz kerak. Vay, mana bu hujum qo'rganini o'ldi. Mana bu aytdim, hujum qilinmasin primary altarga dedim. Yaxshi, bu o'zi o'lib ketadi, hech kim tegilmaydi. Atriyat almashtirishmayapti, demak kelyapti ular, qo'riqchilar. Ulgurib qolish kerak. Yaxshi, bittasi kimni kim olkat. Yugurib qolishimiz kerakda. Yonidagi mana bu qo'riqchilar kelsa, agar nabodo kelib qo'shilsa qiyin bo'lib qoladi. Harakat, qo'sh urmanglar. Urmanglar degani bu. Baribir olishimiz kerak. Kuchimiz yetadiganga o'xshayapti.
ozgina qoldi, ozgina. Keyin kimda kim qiziqadigan bo'lsa Viking Rise o'yiniga, o'zi bu o'yin ochilganiga, bu o'yin yaratilganiga 1 yildan oshdi adashmasam, kimda kim qiziqsa o'ynayman desa, bizni Telegram gruppamiz bor, ssilkasini qoldiraman, kirib bemalol qo'shilib o'ynab mumkin o'ynasalar bo'ladi. Yaxshi, altarda oldik. Altarda oldik. Altar bizniki. Birinchi altar bizniki, gap yo'q. Mana shuncha resurs berdi. Bu yomon natija emas. Gap yo'q. Prosta malades bollarga gap yo'q. Mana biz territoriyaga aylandi endi. Qarab boramiz. Bo'ldi. Kuzatishda davom eting, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Qiziqadiganlar bo'lsa, rahmat do'stlar.